Bunimiz qanaqa mashinada aka? BYD ning albatta BYD ni Mustang desam bo'lsa kerak, BYD xan avtomobili, albatta avtomobillar O'zbekiston anchagina taniydi. Xo'p, ko'ngilligi ozgina xira bo'lsa ham bemalol olib kelasizlar, o'zimizga bepul xizmatini ko'rsatib beramiz aka. 150 ta ot kuchiga ega to'choq. Albatta. Ko'ngilligi ozgina xira bo'lsa ham bemalol olib kelasizlar, o'zimizga bepul xizmatini ko'rsatib beramiz aka. 150 ta ot kuchiga ega to'choq. Albatta. Bizga 30% ni to'lab olib chiqib ketishsa bo'ladi. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsa, batafsil ma'lumotlar. 10% ni to'lasa ham deyapsizmi? 10% ham bo'ladi. Imkoni bor uni. Albatta. Xudo xolasi to'liq ma'lumot berasiz telefon qilib. To'liq ma'lumot beraman. Qilib beramiz va 50% ni to'lab, 50% ni bir so'm qo'ymagan holda bo'lib turib hisoblanadi va to'liq zaryadka bilan 1100 km masofani bosib o'tadi. Bitta zapravka qilib. Dunyodagi eng mehnatkash xalq menimcha o'zbek xalqi bo'lsa kerak. Sababi do'stlar, qayerga bormanglar, o'sha joyda o'zbek xalqini uchratasizlar. Chunki do'stlar, elim deb, yurtim deb, bolachaqam deb, o'zimning kelajagim bo'lmasa ham, bolachaqamning kelajagi uchun men sharoit qilib berishim kerak deb hamma joyda bor do'stlar. Oyda bo'lsa oyda do'stlar, Antarktida bo'lsa Antarktidada. Rossiya, Germaniya, Avstraliyada, hattoki Afrikada ham bor do'stlar. O'zbeklarimizga qanaqa mashina minishidan qat'i nazar hammasi yarashadi do'stlar. Xuddi shunaqa o'zbeklarimiz orasida obunachilarimiz ham juda ko'p. Hammalarning mehnatlarini qadrlayman. Nafaqat O'zbekistonda, boshqa chet davlatlarda ishlab yurgan, halol mehnat qilib yurgan akalarimizga eng kami do'stlar xuddi shunaqangi Jack GS7 avtomashinasi sedan ko'rinishdagisi nasib qilsin. Bugun inshaalloh barchalarga assalomu alaykum deb Toshkent Motors deganmiz. Samandar akamni ko'pchilik taniydi do'stlar. Videolarimizda ko'p chiqadi. Xudo xolasa, assalomu alaykum. Samandar aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi aka? Rahmat. Xalq xizmatidan. Xalq xizmatidamiz, xudo xolasa, bugungi sizlarga qiynalmasdan. Albatta. Bu safargi tanishtiruv karvonimizni davom ettiradigan avtomobilimiz, o'zingiz aytib o'tganingizdek, mehnatkash aka-ukalarimiz uchun mehnatkash avtomobil Jack G7dan boshlasak aka. O'zingizlardan qo'llar gap yo'q. Toshkent Motors O'zbekistondagi Jack, Xitoydagi Jack kompaniyasining O'zbekistondagi yagona dilleri hisoblanadi. Shuning uchun assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyon mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xolos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz kecha qurtin davolashga mana bunaqa Misr davlati ishlab chiqargan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Purisinga savolda. Tez pay bu nima? Tez pay bu Rossiyada ishlab uyiga pul jo'natish uchun eng qulay ilova. Uni qulayligi uchun, qulayligi bankka borib pul jo'natish shart emas. Qara, telefoningda App Store yoki Play Market bormi? Shu tez pay ilovasini skechat qilasan. O'zbekistonga xohlasang Uzcard, xohlasang Humo, Lubboy kartaga pul jo'natish mumkin. Undan tashqari Rossiyada turib suv, gaz, svet, xullas, Lubboy kommunal to'lovlarni to'lashing mumkin. Eng qulay kurslar faqat Tespayda. Ha, u demak sen Tespay chuni ekaning, ha? Sashka, tez tur yo'q bo'da beradi. Men kimga gapiryapman shuncha? Tespay eng qulay kurslar faqat Tespay. Tespay Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Do'stlar, primoy zavodidan, skladdan, zapchastigacha, vozdox filtrgacha hamma-hammasini garantiya asosida yetkazib beriladi. Aka, videoni boshida siz bilan bitta narsaga kelishib olaylik. Mahmudjon kanalining obunachilari uchun narxlarini chiroyli qilib berasiz hamda chiroyli qilib. Hozir videoda aytilayotgan gaplar bu dargohga tashrif buyurgan har bitta obunachi bilan gap bir-biriga tushishi kerak. Nima demaysiz? Xo'p, bo'ladi aka. Kelishdik aka. Kelishdik. Bo'lmasa, akalarim, yaxshilab joylashib olinglar, telefonni shundoq qo'yinglar. Oila davrasida ko'radigan video bu. Qizlar, boshqa narsalarda ko'ylab do'stlar, svet oshib ketdi, mana qoshib ketdi deb chiqarmayapmiz do'stlar. Faqat xalqqa foydasi tegadigan manfaatli video chiqaryapmiz. Tanlov o'zingizlarda, bizdan ko'rsatish variantlarini sizlarga taqdim qilish. Qolgan tanlov o'zingizlardan do'stlar. Ushbu avtomashina ham xudo xolasa puliga arziydi. Video davomida sizlarga nafaqat bu mashinani, balki yana narx tushayotgan BYD do'stlar, bu tomonda ham bor, chazor bor, hamma-hammasini sizlarga ko'rsatamiz. Oxirgacha ko'ringlar, inomarka narxlari keskin tushib ketmoqda jigarlar. Nima demadingiz aka? Albatta aka. Boshladik aka. Avtomobilni o'zib o'tganingizda bitta ta'rifini aytib o'tib ketaman aka. Jack bilan Volkswagenni Samesni, ya'ni birgalikda chiqadigan avtomobillar hisoblanadi. Avtomobilimizni
بعض خوشتون آقا چه دیگه خطای افتامبیل لرگه آشتم خدا ویسنی بیتر یعنی آقا که نازی بگن افتامبیل لرمز تالسی کلیب کورد تیست رایف کورسی بلده جان بخواد بگن افتامبیل اینا جنگ کمپانی هست که طرف بیره دیگه بسم Xitoyda yagonagina o'zini o'zi ishlab chiqaradigan avtomobil hisoblanadi. Bu nima degani? Ya'ni ko'pgina avtomobil o'sha mashhur kompaniyalar ham li bo'ladimi yoki o'sha mashhur kompaniyalar ham hamma avtomobilni hamma detallarini o'zlab chiqarmay, o'zlari ishlab chiqarmaydi. Ya'ni farasini nima yoki qaysindir boshqa kompaniyalardan oladi. Bittagina Jack avtomobili hamma detallarini o'zi ishlab chiqaradi. Bu esa sifatini mahsulotlarni ehtiyot qismlarini bir-biriga tushishini nisbatan oshiradi. Aka xudo xolasa. Gap yo'q aka. Xo'p, avtomobilimizni kuzov qismiga bitta ta'rif berib o'tib ketaman. Kuzov qismiga energiya yuki aralashtirilgan nisbatan boshqa mashinalardan baquvvatroq bo'ladi va chirish muddati anchagina sekin bo'ladi va avtomobilda xiralashishi ham anchagina sekin bo'ladi nisbatan kuzovi baquvvatroq aka albatta. Avtomobil farasiga bitta e'tibor berasizlar va tepasidagi o'zini qoshlari ham bor. Gap yo'q aka. LED faralarda. Avtomobilingizning kapotini ostiga bitta murojaat qilamiz. Ya'ni bu avtomobilimizning yuragi 1.5 turbina motor, 150 otkichi va MPI motor bo'ladi. Avtomobilimizga metan yoki propan usrovka izlab qilsangiz bo'ladi. Va avtomobilimizga 3 yil yoki 100 ming kilometrga garantiyamiz bor. Albatta motor, korobka va hadavoy qismlariga. Agarda shu vaqt oralig'ida yoki shu yil oralig'ida ozgina ovoz o'zgarsa ham, ko'ngilligi ozgina xira bo'lsa ham bemalol olib kelasizlar. O'zimiz bepul xizmatini ko'rsatib beramiz aka. 150 ta ot kuchiga ega to'choq. Albatta. 150 ta ot kishnab turibdi kapotimiz ostida. Gap yo'q. Demak, bunga propan gaz bemalol o'rnatsa bo'ladi. Propan yoki metanni o'rnatib beramiz. Aka, faqat qora rangi bormi yoki oq ham bormi? Albatta, avtomobilimizda oq va qora ranglari bor. Oq va qora ranglari bor. Ballonlarini ham ko'rayotgan bo'lsangiz, o'zining zavodskoy diska ballonlari bilan bo'lsa, Jack kompaniyasiga tegishli. Bemalol murojaat qilasizlar. Salonlariga keladigan bo'lsak, bitta tanishtirasiz endi aka. Avtomobilimizda salon qismi gibitda murojaat qiladigan bo'lsa, elektronli rul, multifunksionalni xizmatlari bor, klimat kontrol va kuz kontrollariga ega, xudo xolasa. Albatta avtomobilimizda Luka mavjud, o'z beramiz anchagina yoqtiradi. Android monitor, bemalol o'zingizlarni YouTube'ni xohlagan playlistingizni yozsangiz bo'ladi va avtomat korobkamizda ko'rishimiz mumkin. Xo'p, avtohol bor va galyolyot, ya'ni sirpanchiq yo'llar uchun o'zining alohida rejimlari bor. Va sport rejimi va 6 ta stupenkadan iborat ruchnoy rejimi ham bor aka. Gap yo'q. Avtomobilimizda plastik va koja aralashmasini ko'rishingiz mumkin. 100% plastik ishlatilmagan. Oldi qismlari yumshoq kojadan, xudo xolasa. Ya bir monitor ham boshqa mashinalarga monitorga nisbatan необычный ekan aka. Albatta aka. Gap yo'q. O'sha ruchnoylarni ko'rasizlar va avtoxollarni ham bor. Hozir klimat kontrollar monitorlar orqali boshqariladi, shuni ko'rdingmi? Albatta aka. Bitta ko'rsatsak bo'ladimi, imkoni bormi aka? Mana bo'lsa, ko'rib turganlardek. Bemalol murojaat qilasizlar aka. Avtomashinada bu tomonda USB portlari bor bo'lsa, aytilgan podstakanchik. Mana o'sha ketdi jigarlar. Ko'rib turganlardek muzika, multirol, cruise control. Albatta konser va avto klimat kontrol. Gap yo'q aka. Mana bo'lsa bemalol bu yerdan ko'tarib, tushirib, yon bu yer. Ketdi jigarlar. Kolonkasi ham juda yaxshi holatda, xudo xolasa to'ylarni ham o'tkazib yuborsa bo'ladi kolonkasida. Yashayin birat. Yetta ochki uchun joy. Ochki uchun joy, avtomatik chiroqlari va liftlari. Ko'rsinglar mumkin. O'zingizni sekin yopa qo'yaveradi. Gap bo'lishi emas. Gap yo'q, ko'chirib qo'yaring. Xo'p, orqalarini ham bitta ukam deganlarga, orqa tomonlarini ham sizlarga avtomobilimizning orqa qismini ham ko'rsatamiz. Xo'p, bu tomonda orqadan oldidagi sidenni anchagina orqa holatda turibdi. Bo'yim 1.70 va xatolasa kengligi ham normalligini ko'rishingiz mumkin. Gap yo'q. Avtomobilingiz liftbek oilasiga mansub. Bu nima degani? Orqa sidenga yotadi va orqa bagaj va orqa tomon bitta bo'lib, obshiy spalniy bo'lib, tog' toshda uxlaysizlar ham bo'ladi aka. Gap yo'q. Mashinasi so'ragan lekin aka, liftbekligi. Liftbekligi aynan shu tarifga mos. Bo'g'irlar, spetsialni bu tomon qaranglar, 2 metr uzunligiga joy bor aka. 640 litr hajmga ega bagaj ko'rishingiz mumkin, anchagina katta. Mana bo'lsa zapaskalari ham joy-joyida. Avtomashina orqa tomonlari paktroniklari bor. Orqa dizayniga ham orqa dizayniga e'tibor berasizlar va liniyali chiroqlari aynan shahar shaklida yonadi. Tunda ham juda ham chiroyli ko'rinadi va pastdagi qalampirlariga ham
gap yo'q berasizlar. Jigarlar bemalol murojaat qila olasiz, telefon qo'yinglar. Narxini qancha dedik aka buni? Narxi 253 million so'm. Aha. Dollarda taxminan 19950 dollar bo'ladi. Avtomobilimizni xohlasa boshlang'ich 30% ni to'lab ham ochib ketishda bo'lishadi. Gap yo'q. 10-20% ni to'lab ochib ketishda bo'ladi. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsa batafsil ma'lumotlar. 10% ni to'lasa ham deyapsiz. 10% ham bo'ladi. Imkoni bor uni. Albatta. Xudo xolasi to'liq ma'lumot berasiz telefon qilib. To'liq ma'lumot beraman, qo'ng'iroq qilishsa. Do'stlar, eng ko'p beriladigan savollardan biri ushbu ko'rib turgan avtomashinalar zapchastlari nima bo'ladi deganlarga sizlarga savolga mana do'stlar, realni javob. Akalarimiz zapchastlarni qabul qilyapti. Mana bunaqangi maxsus nimalarda keladi do'stlar, konteyner bu yog'ochdan qilingan konteynerlarda. Xuddi shunaqa mana ko'rib turganlaringizdek do'stlar, voздух filtr bu tomonda. Jack degan yozuvlarni ham ko'rsatdi. Primoy keladi-ya bular. Primoy keladi. Gap yo'q. Ko'ngilni to'qqilinglar, garantiyalar beriladi, zapchastlarda muammosi yo'q do'stlar. Mana, mana bunaqangi do'stlar, nima bu aka? Val-val nima bo'lar? Xullas, qo'yingki, ko'ngilni to'q qilib, murojaat qilib olib ketsalar bo'lar. Naqd pul bilan keladigan bo'lsa, qancha muddatda bu avtomobilni olib chiqasiz? Albatta, 28 daqiqada aka. 28 daqiqada albatta. Bo'laradi. Bank qiladigan bo'lsa, endi cho'ziladi. Albatta, bir kun yoki 2 kun vaqtligini olamiz, faqatgina choy va kofelarimizni ichib turishda. Aka, mana shu oq mashinani ham bitta ko'rsataylik. Nima mashina o'zi bu, aka? Qanaqa mashina bu? Tanishtiruv karvonimizning endigi navbatdagi avtomobili BYD oilasidan BYD Chazor. Aha. Albatta, avtomobilingiz gibrid. Buni ham ishqbozlari o'ziga yarasha, o'ziga yetarli hisoblanadi. Avtomobilingiz gibrid hisoblanadi va to'liq zaryadka bilan 1100 km masofani bosib o'tadi. Bitta zapravka qilib Toshkentdan Xorazmgacha yetib olishdagi mumkin aka. 1100 km yo'nalimi? Albatta, to'liq zaryadka bilan 1100 do'stlar masofani bosib o'tadi. Gap yo'q, zaryadchiklari ham dalni bu yerdan ochib do'stlar, xuddi mana shu joydan zaryadka qilinadi. Gap yo'q, bunga ham garantiyalari bor aka. Albatta. 2 yil garantiyasi bor aka bunga. 2 yil do'stlar garantiyalari bor, balonlari ham zavodskoy. Gap bo'lishi mumkin emas. Yong tomonidan Mahmudjon bitta ko'rsating mashinani deganlarga mana akalarim, yong tomondan orqa tomonlarini ham bemalol do'stlar telefon qilsalar bo'laveradi. Lekin bu do'stlar liftback emas, bu oddiy, mana ko'rib turganlardek, paktroniklari hammasini ko'rinish. Aka, oz buni nalichida qanaqa ranglari bor? Nalichidagi faqatgina oq rangi qolgan muxlislarimiz uchun bir dona qolgan, tezgina olishsin, kechishsin xudo xolasa muxlislar. Bir dona do'stlar, yagona bo'lib turibdi. Bemalol murojaat qilib olib ketsalar bo'ladi. Albatta. Telefon qilinglar akalarim. Murojaat qilaverasizlar mana. Orqa bagajlarini ham ras orqaga o'tib qo'yganimdan keyin. Aka, nima bu? Bonuslari ham bormi biz obunachilarga? Albatta, aka, avtomobillar ichida 3.5 yoki 7 kilovatli zaryadkasi chiqadi, poliklari chiqadi. Gap yo'q. Jigarlar, murojaat qilinglar mana sizlarga. Yehe. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'laveradi. Oppoqdan so'raganlarga jigarlarim. Salonlar u tomonga o'tsiz aka. Voy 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 voy. Do'stlar, buni salon umuman boshqa dunyo, Samandar aka. Voy maladis. Ko'rib turgan barcha do'stlarga nasib qilsin. BYD ning oilasidagi avtomobillarga saloniga ortiqcha tarif ham berish hojati yo'q menimcha. Deyarli hamma narsa bo'ladi. Istadigan sovutadigan yoki Klimat kontrolmi, kuls kontrol, multimedia tizimi albatta ekranlariga alohida o'zingizlar bitta ko'rib baho berib qo'yasizlar. Kuls kontrol, audio tizimini boshqaruvi do'stlar, bu yerda o'sha aytib o'tilgandek, qishki rejimlari ham bor ekan do'stlar, start stop, pat stakanchik va NFC kart orqali ham bemalol avtomashinani boshqarsalar bo'ladi. Va jigarlar bu tomonda mana ko'rib turganlarda mana bunaqangi barlari bor. Pastki tomonlarini ham bitta ko'rasiz, USB portlargacha ham yo'qgacha bor do'stlar. Gap yo'q. Aka, bunda hozir abagressiv diniya bor. Albatta. Ruli qiziydi. Albatta. Klimat kontrol, kurs kontrol hammasi bor. Kurs kontrol. Pamet sideni yo'q bo'lsa kerak-a bunda? Pamet sideni yo'q, lekin elektronik avtomatik boshqaruvlari juda ham ajoyib. Abdufchi Abduf yo'q bo'lsa kerak. Abduf ham bor aka. Abduf ham bor. Abdufi ham bor do'stlar. Deflektorlarini ham ko'ryapsizlar. Umuman dizaynni qaranglar, haqiqatdan BYD boshqa elektromobillarga nisbatan, umuman inomarkalarga nisbatan boshqacha dizaynda ishlangan deganlar. Ko'rib turganlardek mana sizlarga polni paranadalar akalarim. Gap yo'q. Parkovka orqalarini ham bitta hozir ko'rsataman sizlarga. Aka, bunga garantiya qanaqa Samandar aka? Avtomobilingizga 2 yil garantiyasi bor. Aha. Albatta, uni ham batareya qismiga, albatta, unda ham ozgina ko'ngilliga qarab bo'lsa ham bemalol olib kelishadi aka. Gap yo'q. Bo'laveradi aka. Buni puli qancha aka? Xo'p, avtomobilimiz aka 26 ming dollar hisoblanyapti. Albatta, buni avtomobilimizni xohlashsa o'zimiz tomonidan halol narsa qilib beramiz.
aynan avtomobilda 50% ni to'lashsa, 50% ni halol narsa orqali ustiga bir so'm qo'ymagan holda bo'lib to'lashga olib chiqib ketishligi mumkin. Yarim pulini bersanglar, halol narsaga. Yarim pulni bersanglar, avtomobilni o'zlariga berib yuboramiz. Yarim pulni ustiga bir so'm qo'ymagan holda bo'lib to'lashga. Gap bo'lishi mumkin emas, deganlar bemalol murojaat qilinglar. Tak, variant banklarini ham ayting aka. Albattaki variantlari o'sha boy aytib o'tganingizdek 10-20-30% boshlang'ich bilan bemalol olib chiqib ketishsa bo'ladi. Xolasa naqd qilishsa yaxshigina skidka qilib beramiz va 50% ni to'lab 50% ni bir so'm qo'ymagan holda bo'lib to'lashga olishligi ham mumkin o'zingizning. Do'stlar, ichida bitta qoldi. Bemalol murojaat qilasizlar. Oppoqdan ko'rib turganlaringizda garantiyalari ham bor. Va sizlarga yana bitta akalarim Ina marka Elektra mobilni ko'rsataman. Bunimiz qanaqa mashina aka? BYD'nin albatta BYD'nin Mustang'i desam bo'lsa kerak, BYD xan avtomobili albatta avtomobil ham O'zbekiston anchagina taniydi. Xo'p, tezlanishlariga gap yo'q, o'zi mana ochiqcha ta'rif berishim ham shart emas. Aha. Avtomobilimizni BYD olasining o'sha mashhur vakili BYD xan. Ishlarini bitta ko'rsatamiz yoki? Diskalarini qarang aka, diskalarini umuman akalarim. Salonlarga ham hozir o'tamiz. Albatta. Do'stlar, mana orqa tomonlardini bitta ko'rib holatiga qarab albatta like bosinglar do'stlar. Qani aka bitta ichiga chiqaylikchi. Hozir do'stlar sizlarga ichlarini ham ko'rsatamiz. Murojaat qilasizlar. Tak. Bismillahirrohmanirrohim. Bizga ham nasibsin. Voy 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 voy. Bu nima deyapti ichlar akalarim? Yorvording deyapti, yorvording deyapti. Bu ID nimalar qilyapsan? Avtomobilni to'liq zaryadkan bilan 715 km masofani bosib o'tadi. 715 km. Albatta, 715 km masofani bosib o'tadi. Ichiga o'tirib, hozir do'stlar, shum izolyatsiyasini bitta tekshiramiz. Yopinch aka. Sizning pamyatda ko'rishingiz mumkin. Ishini o'tganingizdan keyin o'ziga moslab qo'yadi. Avtomobilingizni ruli qizdi, xo'p, massaj tizimlari ham bor. Oldi o'rindiqlari sida, soviydi. Aha. Albatta 20 duyumli monitorni ko'rishingiz mumkin. Albatta avtomobilingizdan ashli taban selak karaoke ham chiqadi. Dyn audio sistemasida albatta avtomobilingizda mancha yo'nasani o'zi yo'q ekan. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek holatlari, barlari bu yerda aytilgandek, mono NFC kartuchini aka. USB portlari, start stop do'stlar. Mana qaranglar, joystikini jigarlar, vabshe gap bo'lishi mumkin emas akalarim. Hamilar nasibsin. Oqsonullar ham ancha keng ekan aka bu. Albatta, Kapitanski xuddi anu kas uchun galstukda taqadigan akalarimizga ham juda ham mos bo'lgan avtomobil. To'g'ri aytyapsiz. Jigarlar bemalol murojaat qilaverasizlar, aloqaga chiqasizlar, bu tomonda polni panoramali luklari bilan xudolasi niyat qildim men ham aka, xuddi shunaqasidan olishdi. Hamilarga nasib qilsin do'stlarim, hozir qularni ko'raman. Bu maytlarini qarang aka, bu burchaklari ishlanganini. Addushi bo'lib tomon. Yapyo. Anda avtomashinani eshik afish bilan bitta ko'ringlar holatlari. Aka, buni hozir faqat qorasi bormi yoki yana boshqa ranglari bormi? Avtomobilingizda faqat qorasi mavjud aka hozir. Bitta mindan bitta qolgan. Xo'p. Manimcha sizni obunachalaringizga o'xshadi aka. Putlarini qaranglar do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa o'zingiz obunachalaringiz. Avtomobilingizda 3.5 7 kilovoltli zaryadkalari, o'zining poliga va ashli taban deysa, mikrofoni bilan qo'shib beramiz aka. Mikrofon karaoke, maraokelar bilan bor ekan do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxini qancha deyapmiz aka buni? Narxi aka 43500 dollar albatta o'ziga komplektatsiyasiga mos narx menimcha 43500 dollar buni ham o'ziga boy aytib o'tganimizdek 10-20-30% bilan bemalol olib ketsa bo'ladi avtomobilingiz 2 yil garantiyada 10% bilan olib ketsa bo'ladi albatta aka gap bo'lishi mumkin emas telefon qilishadi albatta batafsil ma'lumotini berib qo'yamiz akalar bemalol murojaat qilaverasizlar hammalarga xuddi shunaqa avtomashina kamda nasibsin mo pultlarda ushab inshaalloh do'st dushmanda oltita 7 ming nepovtarimi bu yurish akalar bemalol murojaat qilib like bosib qo'yish esdan chiqmasin bo'lsa Samandar aka ma'lumotlar uchun katta addushi rahmat akam xudo xolosa chotki qilib telefon qilsalar yana ham to'liqroq ma'lumotlar beradi akalari bu aka sizga pulti albatta inshaalloh aka yarim bir yilda sizga topshirish nasib qilsin inshaalloh inshaalloh jigarlar bemalol murojaat qilaverasizlar hammalarga rahmat do'stlar allohga oson sababini qilinglar xudo xolosa olloh beraman sizga hech narsa emas like bosib qo'yinglar keyingi ko'rishguncha o'zlariga qilinglar rahmat hammaga